Assalomu alaykum. Musulmon brendda hamma kutgan yangilik, bahorgi tovarlarimiz keldi. Kelganda ham 10 tonna keldi. Xohlagan assortimentlaringda xohlaganlaringcha olasizlar. Выбор lar bomba. Yuklarimizni hammasini ochib, narx navosi bilan taroziga qo'yib, выбор ini ko'rsataman, shokka tushasizlar. Qaranglar, qanaqa assortimentda yuklar kelgan, buni ko'ringlar mana. Jempir ishtonchalar, kiloga tushmaydigan jempir ishtonchalarni 20 kilolik kiyimlardan topasizlar mana. Jimpircha ekan. Qaranglar, taroziga qo'yib ko'rsataman. Buni jimpirchalar mana bozorlarda bilasizlar 35 ming so'mdan sotilgan jimpirchalar bizda 24 750 so'mdan chiqyapti. Qizchalar jimpirchasini qaranglar. 16 500 so'mdan. Musulmon brendda sizlar uchun eng katta qulayligi, har bitta assortiment narsamizni bunaqa qilib vitrinalarga ilib ko'rsatib qo'yamiz. Shunaqa qilib обзор ini qilib beramiz hammasini. Assortimentlarimiz juda dahshat, mana ko'rib turibsizlar. O'g'illarga, qiz bolalarga двойка, тройка lar video qisqa bo'lganligi uchun sig'dira olmayapmiz. Keyingi videolarga albatta joylab boramiz. 12 ta viloyatga доставка larimiz bor. Eng kam viloyatlarga 10 kilo доставка bo'ladi. Video вызов da sizga xohlaganday yig'iladi доставка lar. 1 kilo детский imiz narxi 165 ming so'mdan. Murojaat uchun TD nomerlarga aloqaga chiqasizlar.